Hurmatli kanalim obunachilari, ushbu videoda qanday qilib O'zbekistonda banklardagi Visa yoki Mastercardni mana bu NFC bezkontaktli oplataga ulashishni ko'rsatib beraman. Buni mana bu Google Pay, Apple Pay yoki Samsung Pay mashhurlardan farqi shuki, bu tizimlardan O'zbekiston banklarida birortasi ulanmagan, shuning uchun boshqa davlat banklaridan oplata qilganingizda 1% komissiya bo'ladi. Visa kartada yoki Mastercardda boshqa davlatlardan 1% bo'l. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Visa yoki Mastercardlarda bo'lsa, hech qanday komissiya yo'q. O'sha taraflarga qulayligi bor. Ya'ni buning uchun RBK Mobile ilovasiga kiriladi. Agar telefoningizda bo'lmasa, uni tortib turib, u identifikatsiyadan o'tasiz. Va bu yerdan mening kartalarim bo'limidan Pilska bossiz, yurtdan karta bor, bu yerdan qaysi karta kerak bo'lsa, Visa mi, Master mi, karta kerak bo'lsa, tanlab turib, qaysi valyutada ochmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda so'mli bor, bu yerda dollar bor, qaysi valyutada bo'lsa, o'shani tanlab turib, tichkani bosganingizdan keyin yaratishni bossiz, karta, virtual karta beradi, hech qancha vaqt o'tmasdan, va qo'shganingizdan keyin mana bu yerda ko'rinadi. Shu yerda ko'rinadi. O'zbek so'midagi virtual karta ochtirmoqchi bo'lsangiz 10 ming so'm depozit qo'yasiz. Mana bu dollarda ochtirgan bo'lsangiz 25 ming depozit qo'yasiz. Bu yerda endi xohlasangiz mana bu karta bo'limidan kontakt to'lovga bosasiz, xohlasangiz mana bu yerdan kontakt to'lovlarga bosib turib davom etishni bosasiz. Bu yerdan hamma keyingilarni bosganingizdan keyin bu tayyorlaydi ilova. Bu yerdan qaysi kartadan to'lov qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha kartani tanlab turib, davom etishni bosasiz. Shu bilan tayyor bu to'lov qilishga Mastercard. Mana qolganlarni ham qo'shmoqchi bo'lsangiz, mana shu orqali qo'shasiz. Mana misol uchun Visa ni ham xuddi shunaqa qilib qo'shish mumkin. Xullas, bu narsa tayyor bo'ldi. Mabodo endiki qaysi payt to'lov qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu Mastercard'dan to'lov qilinadi. Agar bu narsani o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, mana shu yerdan qaysi kartadan ulamoqchi bo'lsangiz, asosiy qilish kerak bo'lsa, mana shu kartadan ishlik bo'lsangiz va asosiyni tanlab qo'ysangiz. Endi Visa kartaga o'tdi. Xo'p, buni Apple Pay yoki Humo Pay'dan farqi shuki, Humo Pay'ga to'lov qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha maxsus ilovani ishga tushirishingiz kerak va terminalga borishingiz kerak to'lov qilishni oldin. Bu RBK Mobile'da bo'lsa, hech qanday ilovani ishga tushirmasdan turib, bemalol to'lov qilishingiz mumkin. Xuddiki Google Pay'ga o'xshab to'lov qilish mumkin. Bunga kart viloyatlarda Ravnaq bankning infokiosklari bo'lmagani uchun pul tushirish muammo bo'lishi mumkin. O'shanga eng yaxshi variantni yechimni tushuntirib beraman. Mening kartalar bo'limidan bu yerdan Humo karta ochib turib, Humo kartadan ochganingizdan keyin menda borligi uchun bunaqangi belgi chiqadi. Xullas, Humo kartadan ochganingizdan keyin mana bu ba'zi bank ilovalarida Humo kartalardan pul o'tkazish hammasi befoiz bo'lgani uchun mana shu orqali mana bu 16 ta raqamini tashlab turib, birovlargami yoki umuman boshqa karta klik orqalimi mana shu kartalarga pul o'tkazib turib, bu Visa kartaga pul o'tkazishingiz mumkin. Agarda boshqa bankda Visa so'mli UzCard yoki Humo kartni sizdan pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz, komissiyasi bor. Komissiya bu 0.5%. Ravnaq bank o'zi ishlab chiqargan Humo kartasi bo'lsa, virtual kartasi bo'lsa 0.1%, ya'ni 1000 so'mga 1 so'm komissiya oladi. Ishlab ko'rishlaringiz mumkin. Voy, shuni aytaman. Garmi Pay
ishlatishingiz mumkin. Ya'ni smartwatchlar bo'lsa, mana shu Ravnaq bankning ilovasini Nasirga qo'ygandan keyin smartwatchga ulab turib, o'sha smartwatch orqali ham to'lov qilishingiz mumkin. Quliklar shundan iborat. Hech qanday komissiyalarsiz. Lekin bankomatdan pul yechib bo'lmaydi, faqat to'lovlar uchun xolos.